Assalomu alaykum. Zo'r TV telekanalida Sketch Show bizning doimiy va ashaddiy muxlislarimiz kulguni shinavandalari. Ekranga yaqinroq o'tiring. Biz siz uchun yangi yangilardan tayyorlab qo'ydik. Eslatib o'taman. Homiyimiz Max Hair savdo belgisi. Ketdik. Landi. Bugungi ko'rsatuvimiz ham sekingina boshlandi. Assalomu alaykum. Vaalaikum assalam, yaxshimisiz? Sog'lashdingiz kerak. Yaxshi ketdim, uzr so'rayman. Yo'q, o'tirdim. Sog'lashdingiz. Charchamasdan. Rahmat. Ishlayapsizlarmi? Chaqirtiruvdingiz o'rta boshliq. Ha, chaqirtirishga chaqirdiruvdim-ku. O'zim qanday boshlashga ham hayronman. Gapirishga til ojiz, yozishga qalam ojiz. Yo'q, qanday bo'lsa shunoligicha aytavering, o'rta boshliq. Maslahatingiz kerak edi. Mana shu ishxonamizda bitta xodimni shu aybini betiga aytib yo'qotishim kerak ishda. Haydashimiz kerak. Ko'nglim bo'lmay qiynalyapman shuni aytishga edi. O'rtog'osi ko'ngliga tegib qoladimi? Hamma har xilda, har bir odamning o'zini bir dunyosi bor, boshqasi bor, har xil. Lekin siz o'rtog'osi bu yerda siz boshliqsiz, bu yerda rahbarsiz. Siz qattiqroq turishingiz kerak. O'zingizni so'zingizni ustida turadigan bo'lishingiz kerak. Shatta-shatta gapirib tashlang. Qo'rqmang hech narsadan o'rtog'osim. Siz boshlisiz. Chaqirdor bo'ling. Bas. Bitta ham arzangni yoz. Ha. Mana ruchka, arzangni yoz. Qani yo'qotishim kerak ishdan. Shuni aytolmay turdim. Mana endi aytaman ochiqchasiga. Yaramaysan ishga. Kech kelasan, erta ketasan. Qiladigan ishing tayin yo'q. Ayol kishi qiladigan ishni ham qilolmaysan. Yoz arzangni. Yoz. Ming bor uzr. Ishdan haydashim kerak edi-da siz uzr, ming bor uzr. Men arzangizga qo'l qo'yaman. Siz bo'shsiz. Uzr, ming bor uzr. Ay, to'xta. Tishlimi? Hali bor-ku, sinib, tashlab qo'yaman, yurasiz pishko. Rahmat. Piyoda yuringlar, foydasi bor aka. Rahmat. Qancha bo'ldi aka bizdan? Yo'q, kelin eson-omon qutulib olsin, ukam. Chartamas, sog' bo'linglar. Shunaqa. Sog' bo'linglar, ha, sog' bo'linglar. Rahmat. Rahmat. Yaxshi yetib oling. Ha. Opa mo'g'on biri. Boblaning lekin qoyil. Ko'rdingizmi, tekinga kelib oldik. Aylanamizmi? Ketdim. Aziz do'stlar, dunyodagi birinchi dorixona arab mamlakatlarining poytaxti bo'lmuş Bag'dodda ochilgan. U 8-chi asrda ochilgan bo'lsa, keyinchalik Yevropa mamlakatlarida 10-chi asrlarga kelib, sekin-sekin ochila boshlagan. Shu mavzuni sketchlarimizda davom ettiramiz. Ketdik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush xizmat. Sizlarni arzon deb eshitgan edim. Rostdan arzon dorixonami? Rostdan eshitsiz. Bizda hamma dorilar arzon. Boshqa dorixonalarga qaraganda bizda ancha arzon. Yo'q. Ha. Buni isbotlashingiz mumkin o'zingiz. Qana qilib? Bizdan dori oling. Xohlagan doringizni oling. Agar boshqa dorixonaga kirib, o'sha dori bizdan olgan narxdan arzon bo'lsa, keling. Men qolganini qaytarib beraman. Voy, zo'ru. Unda menga yo'taldan qarshi dori berib yuboring. Xo'p bo'ladi, hozir yo'talga. Mana. Bu kassaga to'laymi? Kassaga to'laysiz. Rahmat kattakon. Xo'p. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Tuzimsiz? Eng arzon apteka bizada dedingiz. Ha, sizlarda mana 20 mingga dori oldim. Boshqa aptekaga kirsam 18 ming so'm. Nima bu? Voy. Qizishmang, ukam, qizishmang. 2 ming ekan. Hech qisi yo'q. Yo, men bitta don olganim yo'q, bir mashina olganman. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Menga tinchlantiradigan dori bersiz. Xo'p bo'ladi, xo'p bo'ladi. Mana sizga tinchlantiradigan dori. Yaxshisimi bu? Eng zo'ri bu. Yaxshi. Nima bo'lsin? Antaliyaga ketyapmiz erim bilan. Parvozda hayajonlanmaslik uchun oldingizmi? Yo'q, o'zi Antaliyaga til olishga boryapman. Erim bilan xabari yo'q.
Şunu çok tıçlantırıyor. Doğru bir oğul ama. Ay onları bilesku. Vay kızı bir dakika. Labede de canısı. Ha? Vay hammasını aldım. Ha? Vay hammasi yonimda, hammasi xavotirim yo'q, chiptalar o'zimda-ku. Ovol dediz oldim, sariq kashilogimda. Dadasi, hozir ko'raman, hozir. Iltimos, yana bitta bering. Chiptalar sariq kashilogimda edi, qolib ketdi. Shuning uchun yana bitta kassaga. Rahmat. Canım. Labbey. Man prova aldım. Oo, tabriklayman. Oksilan tugatibsan de. Oksilan tugatib oldim. Shunga bugun men sizga mashinani qanaqa haydash kerakligini ko'rsatmoqchiman. Balkim kerak emasdir. Voy, nima kerak emas? Bilasizmi, necha yildan beri kutganman bu kunlarni kerak. Ey, shoshma tur. Şaşırdım. Ha. Bu ne var bu? Halk tımarına karşı aptecik. Oşun. Koruklaş tizimi kaçan payda bo'lganligini bilasiz mi? Hiç bu haqida o'ylab ko'rgan mısınız? Qizig'i, qo'riqlash tizimi qadim zamonda odamlar bir o'zlarini mulklarga ega bo'la boshlaganlaridan keyin bu tizim sekin-sekin rivojlana boshlagan. O'sha paytda har xil kameralar yoki ovoz eshitish yoki tasvirga olish moslamalari bo'lmagan. Boshlanishida odamlar qanaqa qilib yuklarini qo'riqlashgan mahsulotlarini. Devorlarga har xil rasmlar chizib, qarg'ish gaplar yozib o'z mulklarini qo'riqlaganlar. Mana, mana shunaqa vaqtlar ham bo'lgan. Biz esa sketchlarimizni davom ettiramiz. Bolam, bugun tushlikda nima qilamiz tushlikni? Assalomu alaykum. To'xta. Turman aka. Anga etos? Men bekilmak turibman. Nima o'tib ketaverasanmi? Qani hujjating qani? Ha, ro'yxatda bormiz, ro'yxatga qarang, ro'yxatda bormiz. Muhiddinov Davron. Ro'yxatda borsan? Ha. Muhiddinov. Yo'qsan-u? Polizga emas, bu ro'yxatga qarang, nima qo'lingizga bunaqa qarayapsiz? Ro'yxatda bor-ku hammasi kitobchingizda. Muhiddinov Davron. Muhiddinovmi? Muhiddinov Davron. Davronmi? Ha, bor ekan, o'tir. A, bor ekan, nima qilasiz meni vaqtimni olib? O'tir. Men nima qilibman bo'lmasa bu yerda? Yaxshi etib olinglar. Bekorchi bo'ladi bunaqa. Assalomu alaykum. Xo'jayin, yaxshimisiz? Yaxshi. Xolis yaxshimi, yaxshi kelyapsizmi? Siz? Men tushunmadim. Ikki kunlardan sizga kameraga deb pul berganmidim? Ha. Bu o'tgan ketganlarni nazorat qiling, kuzating deb. Ha. Kameraga pul berilgandi. Ha. Men ko'rmadim hali birorta ham kamerani. Kamera bor, oldik, oldik kamera, oldik. Qachon ishga tushadi kameralar? Tushgan ishga, ishga tushgan. Buni hozir yana tushadi ishga. Tushunmadim. Qanaqasiga ishga tushadi? Men ko'rmayapman hech qayerda. Mana, eng so'nggi rusumdagi mana 3 ta kamera mana qarang. Kamera? Qarang, mana tiniqligini qarang. Tiniqligini qarang mana. Eng so'nggi rusumlik. Qarang. Qarang, qarang. 3 ta kamera. Ism familiyangiz nima edi? Açıl deyip. Hanımın kirin kim? Hop. Ana, onlar erkek ettiler hocayın. Ana. Ya, kalanı tişleyik bana hazırça. Adamlık giriş doktadı. Hazırça az gene dem olamaz. Dünyadaki birinci turistik seyahat 1841 yılı 5. iyulda Thomas Cook tomonidan amalga oshirilgan. Uning birinchi o'sha sayyohlari o'zining ishchilari bo'lgan. Ishchilar soni esa ro'prosi 570 nafarga teng bo'lgan. Biz esa sketchlarimizni davom ettiramiz.
Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, xush kelibsizlar. Qizim bilan bir dunyo kezib sayohat qilmoqchi edik. Juda yaxshi. Kofe ichasizlarmi, choymi? Kofe. Qizlar kofe qo'yaringlar. Juda ham yaxshi, sayohat insonga juda ham kerak, shart va zarur desam ham bo'ladi. Qaysi davlatga bormoqchisizlar? Endi biz bilasizlar, 40 dan ortiq davlat bilan hamkorlik qilamiz. 2000 dan ortiq universitetlar bilan aloqa qilamiz. Sizlar qaysiga bormoqchisizlar? Nima maqsadda? Sayohat qilmoqchi. Sayohatga juda yaxshi. Joyga borganmiz. Juda yaxshi. Juda ham yaxshi. Yurgan daryo o'tirgan buyra degan. Shuning uchun yurish kerak, ko'rish kerak. O'shada. Agar mana qilib chiqsangiz, bu yerda qadimga borasiz. Bilasiz, o'rganib qolganmiz. Juda yaxshi. Sayohat qilmasak, xumor tutadi. Yashang, yashang. Baraka. O'shanga. Qaysi davlatga borasiz? Bormagan davlatimizga borgimiz kelyapti. Qaysi davlatlarni sizga tavsiya qilaman? Yevropa davlatlariga borganmisiz? Voy, hammasiga borganmiz. Amerikaga ham borganmiz. Ha, borganmiz. Demak, bu Afrika davlatlarigacha voy, borganmiz. Bananni yeganmiz, yetinmadi. Hindistonga borganmisiz? Borganmiz. Yana Arab amirliklari tomonlar. Voy. Ha? 3 marta borganmiz. Voy. Ha. Ayni paytda sayohatni yaxshi ko'ramizdi. Mana globus mana. Mana shunday qarangda o'zingiz tanlang, mana qizingiz bilan qaysi davlatga desangiz yubora olamiz. Ularni hammalari bilan biz aloqamiz bor. Albatta arzon narxlarda yuboramiz. Chunki bizani bu eng birinchi mijozlarimiz. Kanadaga borganmiz. Qarang. Shoshmay qaravering, mayli. Men kutaman. Bemalol qaravering. Voy. Bu globusizda hamma joyga borgan ekanmiz. Boshqa globusiz yo'qmi? Sizlarning firmalar va 40 dan ortiq davlat bilan aloqa qiladi deydimi? Ha? Shunaqa, shunaqa. Ispaniyaga ham jo'natasizlarmi? Albatta, aka. Ispaniyada ham bir nechta universitetlar bilan shartnomamiz bor. Albatta, jo'natamiz. Men so'ragan edi, nimaga aynan Ispaniyaga? Qiziqda endi baribir bizni o'sha u yoki bu davlatni tanlashayotganda nimaga aynan u davlatni tanlashayotganini bilmoqchi bo'lamiz. Tushunarli, tushunarli. To'g'risini aytganda men Ispaniyada o'zim o'qiganman. Ha. Shuning uchun qizim ham o'qisa, deb Ispaniyani past balandni bilamiz, holatlarni bilamiz. Shunga tanish bilishlar bor yurda. Shunga qizimni ham Ispaniyada o'qisa deb orzu qilgan edik. Bo'ldi, buni o'z qarab ko'ramiz. Ispaniya bu qiziq joyda. Hali buqalar jangini hech ko'rganmisiz? Ha, o'rganganman. Buqalar bilan qiziqib bo'lgan. Buqalar jangiga kirganmiz. Mani yonimda bir Adham degan mendan ham 2 barobar katta keladigan baqvat bola bor edi. Surxondaryo tomonidan o'rtog'im. Endi u ulasi olgan nimadan. Asa men xorlik qilgan, oyog'i zo'rg'a turadi, lekin uni to'xtatib bo'lmaydi. Buyoqda men buqani tomosha qilaman, yonimda bu buqani tomosha qilaman. Bir mahalding haligi buqa o'rgatuvchi Teodor o'ynatayotuvdi. Taryador dedim. O'shanga sakrab o'shalarni oldiga tushdi-da Adham. Voy, deyishimga qaramasdan. Mas, nima deysiz? Adhamga qiyin bo'pti-da ya. Yo'q, unga qiyin bo'lmadi. O'sha taryadorga qiyin bo'ldi. Buqa o'rgatuvchilarga o'ynatuvchi bor-ku. O'shanga qiyin bo'ldi. Boya bitta buqa bilan kurashayotgan bo'lsa, endi ikkita buqa bilan kurashishga to'g'ri keldi-da. Bu ham buqa ekanlar qo'yyapti-da borib. U bu yoqqa qarab kallar qo'yadi, bizlarni buqa yoqqa qarab kallar qo'yadi. Yo, qiziq bo'lgan. Qarang, mana bu universitet bor ekan. Ispaniyada? Ha, ha. Ha, bo'ladi anishi. Bo'pti, qizlar alohida mana. Qizlar uchun ekan. Ha, yashang. Yashang. Ha, ha. O'zim ham xuddi mana anishini yonida hali umumiy hali yotoqxonada yashaganman shu yerda. Qizlarga yaqin. Kelayman o'sha yerdan emas bilan bobo. Yo, kinnaz yerdan emas, endi ham nimalar bor. Buni akalari, opalari bor. Bor. Aziz do'stlar, dunyodagi eng katta kinoteatr ekrani Xitoyda Suzhou tumanida joylashgan. Uning o'lchami, ekranning kattaligi eniga 34.6 metr, balandligi esa 26.8. Bunda agar tasavvur qiladigan bo'lsak, 9 qavatli binoni ko'z oldingizga keltiringlar. Mana shunaqa ekrani bor ekanda, qurib ketmagurlar. Ketdik, kechlarimiz davom etadi.
Yur, çıkıp getirdik şu kinoda. Ne mi? Rus ziyaretli kino ekan bor. Hiç ham de zo'r kino bo'ldi. Ko'rsangizchi o'tirib. Xo'pdi, yur chiqib ketaylik. Mana endi kirdik, ketamizmi hozir? Ko'rib qolaylik. Ko'tarsangizchi? Yo, telefonim jiringlamayapti. Ha, nima bo'ldi? Zerikdim shu kino, shuncha ashula eshitib o'tiraman. Sen kurul kendin. Bu kino teatr bo'lsa Kino teatrini hamma kino ko'rgani kelsa, siz nima qilib kitob o'qib o'tiribsiz? Kino ko'rsangiz bo'lmaydi, undan ko'ra. Shu kinoni kitobini o'qiyapman. Kinosidan 10 barobar qiziq kitobi. Aziz do'stlar, bir qiziq fakt. Angliyaliklarda bir odat bor ekan. Agar Angliyada kelin o'zini o'sha kelinlikdagi guldastasini asrab olib qo'ysa, go'yoki bu oilani ajrashishdan, ko'ngilsizliklardan asrab qolgan hisoblanar ekan. Nima deysiz? Ularning o'zining ixtiyori. Bizda esa oilalar ko'z tegmasin, mustahkam. Mavzuni davom etamiz. Kela. Assalomu alaykum. Ana bu yerdan beradimanmi? Yo'q, rahmat. Jonim. Xo'sh, men seni mana shu gul misoli sevaman. Adasi, mana shu gulchani seving, shuni sevdim. Yo'q. Onasi, men seni shu gul misoli seving. Bu gul misoli seving. Yo'q. Jonim, men seni mana shu gul misoli sevolayman. Nimaga? Buchi, buni qarang, shuncha resepsiz bo'lmaydimi? Menga qara, hozir kinoga kirishimiz kerak. Keyin ovqatlangan restoranga kirishimiz kerak. Shuning uchun mana shu gul misoli sevib turing, men o'sha. Xo'p, yura qara. Rahmat, kassaga to'lovraman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, kerak. Sizsiz. Nima? Xizmat kerak. Qanaqa gullar qiziqtiradi? Bilasizmi, mangacha men yaxshi ko'rgan qizimga bitta gul tanlab bering o'zingiz. Yaxshi ko'rgan qizingizga? Mana mana bu qizil rang muhabbat ramzi. Muhabbat ramzi. Xolasiz. A mana pushti rang bu mehr rangi. Mehr. Yana mana oqchi oq. Oq bu poklik. Ramzi. Kim mana sariq. Yo'q. Endi bilasizmi, siz aytayotgan xususiyatlar meni yaxshi ko'rgan qizimga umuman yo'q. Shuning uchun bitta yarimta gul beravering. Siz bo'lsa yonimizda do'konga o'ting, kaktus paktus o'shadi hammasi. Ha, yo'q. Ha. Hola. Ora to'g'ri qiyib oldi sarin. Nimaga daraxtlarni sug'arasan? Bassaga nechta marta aytdim. Ha? Bor. Bu ishlarni qiladigan. Ola par, qo'shinga kelyapti. Qo'shinga chiqma. Ola par, qo'shinga chiqma. Ola par, ola. Olapar, daraxtga nimaga chiqib olding?
sen misin sen maymun mu sen? Benim oğlum, oğlumla da hayvan vardır. Ne böyle bu sen ne böyle çarptırıp ne kaçıyor? Oğlum sen kesin, gel bakalım. Aziz dostlar, ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetar ekan, sizni quvnoq kayfiyat hech qachon tark etmasin. Xonadoningizga fayz baraka tilagan holda mana shu ko'rsatuvimizni ham yakunlaymiz. Eslatib o'tamiz. Homiyimiz Max Hair savdo belgisi. Ko'rishguncha.